2024 yil egadan do'stlar. Nerede vakumluk işi var? Bir eshikda vakuumlik ishi bor ekan, qayeri родной. Motor ходовой. Klapan tuzilmadimi? Yo'q, 10 ming. Ha, 10 ming ekan hali. Пробег kam ekan. Yana gaz bor. Egadan qarab yurganlar uchun yana ega. Assalomu alaykum. 10,139 bo'pti hali. Yana avtomat чехол i qo'yilgan, полик qo'yilgan. Hozir vakuumlik yerini ko'ramiz buni. O'zim ham bilaman buni vakuumlik. Ha, shu yerda bor ekan. Shu o'rinda vakuumlik ishi bor ekan. Bittimi? Gittimi? Men video olacak vaqt git. Necha so'm deymiz shunda buni? Necha deymiz? 140 bo'lsa beraman. Bittaki 140 million bo'lsa beriladi ekan. Telefon nomer 93 dan 843 12 90. Variant qilsa bo'ladimi? Ha, 12 97 ekan. Variant aytamizmi buni yo to'kandan? Nima mashina bu? Hazar. Hazarsiga do'stlar. Savdo bo'lajak endi bu, ha? Ko'ramiz, savdo bo'lsa sotilsa tushirib beramiz. Assalomu alaykum. Egami? Tushirsa bolam? Yili ekan buni. Boshdan boshladik shudan. 2010 yil ekan mashinamiz, egadan ekan. Родной краска mi? Motor ходовой Remont bo'ldimi? Birlik motor bo'ladi bu yana. Yana motorimiz. Balonlar ham amallasa bo'ladi ish qilib, o'rtacha. Ikkinchi pozitsiya mashinamiz. Magnitofon qo'yilgan ekan. Profillar ham bormi o'zi orqasida? Qachon yurdi bu? 230 ming. 230 ming yurgan ekan mashina. 2010 yil. Hammasi bor. Ha. Bahasi chamoni bahasi bu yerda ochilmaymi? Ha. Bahasini necha desalar bahasini? 50 dan kelishib beramiz. 50 million aytiladi. 40 bo'lsa beriladimi? Sal o'ssa beramiz. 40 dan o'ssami? Telefon nomeri aytib beringlar. 88 dan 200 30 26. 30 26. Nerni mashina bu? Ingliz mashina. Ingliz, ha? Yangi bozor bo'ladimi shunda bu? Urganch rayon. Ha, Urganch rayonmi? Ko'rarasizlar, mashina ma'qul bo'lsa, mashina ustida ko'rib, ana 40 dan sal o'tsangizlar beradi ekan mashina. Договор nega bermaysanmi variantlari? To'kan naqd, ha? To'kan naqd. Ko'rarasizlar. Yana birinchi boshlovchi Midnight 2025 8200 bo'sh balonlar qo'yibdi oyna. Zo'ridan qo'yibdi, ha? Tayrovga ruxsat bor. O'zi ham чёрный dan Cobalt yarashadigan световка li. Ega do'stlar olib sotar emas. Ya. O tuzibsan mana 8000 bo'ldimi? 8264 bo'pti. Yurgani. Hamma o'zi bilan antiradar olinadi, ha? Pulini necha desang endi buni? 171 million aytib turibman. Oo, bu ne? Qimmat. Ish qilib ha, расход i bor, ha, shu, ha? Metalardan ham, suvchilar ham qo'yilib turibdi. Metan ham qo'yildi, ha? Metani bor. Endi u aytilgan bahodan berib kelishiladi ustida ishtirib olsa. Ustida kelishilgan. Telefon nomeringni aytib ber. 94 99 dan 074 074 56 88. 56 88. Variant nechatamiz buni? Variantga berasanmi? Ikkilamchi Ikkilamchi chiqarib beramiz. Pul yetmasa 1-2 oy turib berish. Yo'q. Ha? Kerak bo'lib turibdi zarur. Ha, zarur bor satsak ekan. Ko'rarasizlar, mashina lekin tuzilgan, hamma o'zini taxlabdi. Shu satsa ko'rarasizlar do'stlar. Samolyot chesamaganmi? Spark egadayna do'stlar. Подписчик ekan, bizani ko'radi ekan bular. Yili Yılı 21 maşina. 2021-yil, родной краска. Родной краска. Kapotini tekshirtirib olaverasiz. Aha. Ходовойларында bir şey yok, motor. Motora su değmeyen ha. Su değmeyen. 55. Ichini ko'rsatib beramiz hozir. Ha, ikkinchi pozitsiya mashinamiz. Koliklar döşerken. Ha, просто hozir ko'rsinglar. Ha, polik bor, chexollari yo'q ekan, ha? Ya o'zi shunaqa berdingizlar. Ha. Probegcha bo'ldi unda. Trafik 42 ming ha. 42 ming ko'p yurmabdi. Gazam bor ekan, ey. Pulcha deymiz endi buni. Pulunu 95 aytamiz gelişip. 95 aytiladi. Shunda kelishsa bo'ladi. Kelishib beraveramizmi hozir? 95 son bor. Shunda Yaşlı подписчиклeringiz bo'lsa, Hava to'g'ri 5 million olib tashlanadi. 90 mı shunda? 90 ham, shuni eshittirsam ham bekitadi. Telefon nomer Telefon nomer 93lik 93 dan 740 740 34 64. 34 64. Neni mashina bu? Urganch. Shaharni mashina ekan, ko'raverasizlar. Variant nechadamizmi variant? Variant naqd to'y boshlaydi. Ha, o'ylanjak ekan. O'zing o'ylanjakmisan? O'ylanjak ekan, yordam bermanglar mashinadan tezroq. Ana, to'y etchakman deydi, shuning uchun sotilar ekan mashinani ko'rasizlar, mashina sotsangiz zo'r ekanlik. Почти tozalasam bo'ladi. 2000-chi? 19 mi? 19 родной красками? Metan bormi? Yo'q, metan yo'q, 54 ming benzin yurgan. Ha, benzindami? Benzinda 54 ming yurgan. 54 ming probeg ekan. 19-yil, ana hamma o'zida qo'yilgan. Mana pulchi Puli 85 dan kelishamiz. 85 aytiladi. Ustunda kelishib beradilar ekan. Даже bir Men bolt sizdan sotlar ham ochilmagan. Hamma narsasi 100% rad Kirish demay ekan. Kirish demay. Salom. Mansur infoda. Kelishsa metan puli qaytib beraman, yoki ustanovka desa ustanovka ham kelishaveramiz. Ha, o'zing ham aytib beraversan Tamam, ustanovkasi. kelishsak. Ana, ustunda kelishaverasizlar. Variantlar ham bor. Buni ham dogovora beriladimi bu? Dagora beriladi orada. Necha bilan bu? 20 million bilan dagora beramiz. Bir yil. Telefon nomeringni ayt. Telefon nomerim bor shu 91 dan Ha, 91 dan 424 424 05 90. 05 90. Shu nomerlari Nomeri. telefon qilaverasizlar. Ha, ikkisi ham shu ega. Aytincha bu egadan bular. Shu ikki mashinani ham sotsak bu. Nexia uchun ham, Cobalt'ni ham ko'raverasizlar. Endi olib sotar emas lekin. Ega. Cobalt 2019-yil ekan. Hozir bo'ldi. Родной красками? Şu arka eshigimda yuzunda bor ozgina sabr. Arka eshikning yuzida bor. Bor, yo'q, Motor ходовойni chiqmi? Ходовойdan gap yo'q. Gap yo'qmi? Zo'rmi? Metan bor. Klapan tuzildimi bunda? Hı? Nechani yurdi? 95 ming. 95 ming yurdi. Ha? Qolaylik. Bo'sh palonlar qo'yilgan mexanik mashinamiz. Monitorlar qo'yilgan, chexol bor. 95 508 bo'pti. Monitor qo'yilgan, chexollar qo'yilgan. Rulan. Ne qo'yilgan. Toza chexol. Ha. Tozadan. Ayırıtin ki. Puli paloncha desan? Ha? 110. Gelişib beraman. 110 aytiladi, kelishiladi ekan. Yılıncha yılı. Variant qilasanmi? 2019. Ha? Endi telefonlashsa agar. Ayt nomeringni aytib. 99 99 da 423 423 30 50. 30 50 shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Kisharni mashina ekan. Gelişecek. Cobalt egadan do'stlar 2013-yil ekan mashinamiz, роднойmi? Motor ходовой? Klapan tuzildimi? Yo'q. Tuzilmadi. Ha? Shunda zuver ekanda 13 da. Ha? Hozir tozalab tuzilib turibdi. Ekonomistim 6 litre. Ha. Shuni aytaman. Bu Bunu bunda saklagana rahmet. Zo'r, zo'r. Birinchi pozitsiya ekan bu. Ha? Nechani yurdi bu? 84. Anakım. Ha, 84 ming yurgan ekan. Yana salonni ko'rinishi. 2013ni qarab yurganlar uchun inasilar. 2013 paket maşın. Ha. Yani yürü Pulchi 84. 90 deymiz, kelishamiz. 90 million aytiladi ekan. Necha olsa berasizlar buni? Sal qimmatroq aytibsizlar. Ha. Klapan ham tuzilmabdi, ko'p yurmagan ekan. 80 84 ming yurgan. Balon beton qo'yildi. Aytinglar nomer. Nomeringizni ayting. Ayting nomeringizni. Nomerimiz 88lik 88 dan 122 122 07 67. 07 67. Nerede mashina bu? G'azavot. G'azovat. Qo'shko'pir G'azovat mashina ekan bu yana. Ko'raverasizlar. Ishni qo'ygan metan deydi. Spark 2011 yil ekan, родной краска mi yo bormi? Eshigida bor. Bir eshikda bor ekan. Qayer родной? Motor ходовой Zo'r ochilmagan 150 ming turibdi. 150 ming yurdimi? Kam yuribdi. Ha, ikkinchi pozitsiya. Metanni qachon qo'ydim dedingiz? 25 ta qo'yibdi. Ana. Hozir 1 yil bo'libdi metan qo'ygan. Benzinda yurgan, ha? Nima soldingiz 91 mi? Ya 80 mi? Sen yurganini aytdikmi? 150 ming dedik. Puli-chi puli? 52 deb turibman, kelishamiz. 52 million aytiladi. Necha bo'lsa berasizmi? 45 larga to'g'ri keladimi? 46 ga so'rab olaman uni. So'radilarmi? Maqtaga so'rab olaman. So'rag'anni o'tsalar berasizmi? Ava, shu. 500 o'tsam, ha? Yog'i endi bir 48 da bo'lsa berarman. Ayting nomeringizni. Ikkinchi pozitsiya oxiri bu. Ayting. 95 dan 95 dan 647 647 77 55. 77 55. Varianti bormi? Ava. Variant ham qilib beraverasiz, ha? Ava. Ana telefon qilasizlar, mashina ma'qul bo'lsa, variantini ham kelishasizlar, pulini ham kelishasizlar. Ko'raverasizlar. Spark 2012 yil ekan, motori toza. 1.5 likami? 1.25 likda. Родной mi краска? Bor, bir 10% bor. Bang. Bugun havo zo'r lekin issi bo'pti. Yo'l bildirib tur ekan motor. Gaz ham bormi? Gaz betoni bor. O. Nechani yurdi bu? 113 mingni yurgan. Ikkinchi pozitsiya. Bahosi arzonmi ya? Bahosi dedingiz rezki. 25 ta qo'yilgan. Metan ham 25 ta qo'yilgan ekan. Defektorlar qo'yilgan ekan. Chexol hamma o'zlari bor tayyor. Bahosini eshitdik endi. Necha so'm? Bahosi 63. 63? Men o'ylabman bir 30 million deb aytadilar deb. 30 million. Matiz bermaydilar. Ayda bor ekan Spark. Ayting nomeringizni aytib bering. 97lik 97 dan 525 525 70 10. 70 10. Variant qilamizmi buni ya? Qilaveramiz, farqi yo'q. Farqi yo'q, ha? Telefon qilasizlar, mashina ma'qul bo'lsa variant ham qilib beraveradilar keyin. Var dersan, aytaveramiz. Ana, ko'raverasizlar. Spark.